Короче, man bu trendni olmaganman. Hozir съёмка sababi deb man bu trendni olmoqchiman, lekin bizlar bittada попытка qilamiz. Ya'ni uchtalik emas, bitta попытка. Давай. Духи olib beradi. Aha. Instagram storiesiga Azim akam zo'r deb stories qo'yadi. Yumka ashula boshqa hech qachon aytmaydi. Agarda Azimga tushib qolsa, Azim nima qilib bo'lsa ham Yumkaga ashula ayttirmaydi hech qachon. Let's go. О, я забыла. А, все. Oya sabab. Yashadi, yashadi. Mana aytadi. Menmanmi? Да. О, я забыла. А, все. Oya sabab. Духи olib beradi. Духи olib beradi. Одеколон. Ha! Yashadi. Stories ham qo'yadi, ashula aytmaydi, bo'ldi. Aziz do'stlar, sizlarni orzuylarni amalga oshirdim. Yumka boshqa ashula aytmaydi. Yes. Let's go, guys.